assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing assalomu alaykum qadrli o'quvchilar mana bugun biz sizlar bilan uh, hangogo sam ya'ni hangogo 3 kitobini bugundan boshlaymiz demak hangogo sam ya'ni hangogo uch kitobini birinchi darsni birinchi qismini boshlaymiz demak odatdagidek biz yangi so'zlar bilan boshlaymiz demak boshladik 배다배다 얼릇다시라먹, 아일먹, 되기하는 사정, 사정, 사밥. 오랜만에, 오랜만에, 안차박다. 갑자기, 갑자기, 도사단 정공, 정공, 무타핫슬리. 징급, yoki chingib hada chingibni o'zi bo'lsa lavozim degani chingib hada lavozimi oshmoq degani pyonli hada pyoli hada piyonli bo'lgani bilan n bilan r birga bo'lib ikkalovi ikkita lni beradi piyonli hada polli hada qulay kochujang kochujang qalampir sousi kochuv qalampir kochuvjong esa qalampir sovusi degan guk hada ki guk hada chet eldan vataniga qaytmoq kongje hak, kongje hak iqtisod fani kongje iqtisod haq esa fan degan ya'ni iqtisod fani degan demak yangi so'zlar bilan tanishib oldik endi aziz o'quvchilar uchinchi kitobimiz hangugouch kitobimiz ancha murakkablashdi shuning uchun grammatik kodlarimiz ham yangi so'zlarimiz ham murakkablashib bormoqda demak boshladik grammatikamizni sifat yoki fe'l so'z turkumiga agar ushbu sifat yoki fe'limizning o'zagi patim bilan tugasa ya'ni undosh harf bilan tugasa i qo'shimchasi qo'shiladi o'rtiga. agar undosh harf bo'lmasa ya'ni unli harf bilan tugasa n nin il chulmullatta n, nin chul aratta demak bu nima degani bu o'zbek tilida biror narsa qiladi agar n bilan bo'ladigan bo'lsa bu hozir sifatga tegishli emas fe'lga tegishli bo'lganini tushuntiryapman avval biror narsa qilgan n bo'lsa n bo'ladigan bo'lsa biror narsa qilgan deb o'ylabman. agar fe'lning o'zagiga nin qo'shimcha qo'shish orqali esa biror narsa qilayotgan deb o'ylabman agar fe'lning o'zagiga il qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa biror narsa qiladi kelasi zamonda qiladi deb o'ylabman yoki o'ylamabman yoki o'ylabman degan bo'llatda bo'lsa o'ylamabman aratda esa o'ylabman degan o'zi bo'llatda bilmadim aratda esa bildim degani edi sifatlarga ham shunday sovuq edi deb o'ylamabman yoki o'ylabman sovuq bo'la agar il qo'yiladigan bo'lsa fe'lning sifatning o'zaiga sovuq bo'ladi deb o'ylamabman yoki o'ylabman degani demak tushunarli quyidagi gaplarni o'qib tarjima qilib chiqsak shunda osonroq tushunib olasizlar degan umiddamiz demak boshladik chihachori Eropke, pargo, metro bunday tez va qulay deb o'ylamabman yoki o'ylamasdim demak tushunarlia demak aytmoqchiki yana bir varianti bor A, metro bunday tez va qiyinligini bilmasdim desak ham bo'ladi bu aslida o'ylamasdim desak ham bo'ladi ikkalovi ham to'g'ri lekin ushbu grammatik qoidamiz yana boshqa ma'nolari bor bugun aynan shu variantini o'tamiz deb o'ylab o'ylamabman yoki deb bilmabman yoki deb o'ylabman va hokazo faqat shu ma'nodagisini o'rganamiz boshqa ma'nolari ham bor ushbu grammatik qoidamizni keyingi gapimizda hanguge kyori ioe koreyaning qishi bunday sovuq bo'ladi deb o'ylamabman yoki o'ylamasdim

demak ustoz kim amerikaga ketganlar deb o'ylamasdim angliyaga ketganlar deb o'ylasdim o'ylardim demak tushunarli ademak miyong meni yomon ko'radi deb o'ylamasdim yaxshi ko'radi deb o'ylardim demak o'ylamasdim degani masalan yana bir ma'nosini aytib o'tishimiz to'g'ri keladi demak adashganini bildiradi boatda masalan birinchi gapimizda metro bunday tez va qulay deb o'ylamasdim demak metro bunday tez va qulay ekan men aslida yanglishgan ekanman degan ma'noda kelyapti hammasida shunday ha o'ylamasdim degani demak tushunarli keyingi slaydimizda endi ot so'z turkumiga taalluqli bo'lgan grammatik qo'ydamiz demak ot so'z turkumiga gapni oxiriga in chul bo'latda biror narsa biror narsaligini yoki biror kimligini bilmasdim yoki yoki biror narsa biror narsaligini o'ylamasdim yoki o'ylardim degani va hokazo tarjima qilayotgan paytda ko'rib o'tamiz bu ham xuddi boyagi so'zimizga o'xshab oz o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tarjima bo'ladi bugun cholsuning tug'ilgan kuni deb o'ylamabman demak tushunarlia bugun rostdan endi o'ylamagan lekin bugun cholsuning tug'ilgan kuni u cholsuni tug'ilgan kuni deb o'ylamagandi 에 주나레 마이켈 시가 다니는 회사가 그렇게 큰 회사인 줄 몰랐어요. 마이클 같은 애들이 한 필름아, 문대에 다필름리개는 이렇게 필름리개는몰마스턴 이렇게 필름아디앱 오일라마스턴 에이, 주나레 처분이 중국 사람인 줄 몰랐어요. 일본 사람인 줄 알았어요. u kishi xitoylik deb o'ylamasdim yaponiyalik deb o'ylardim demak tushunarli fe'lning o'zagi otning o'zagiga ho u pachchim bilan tugasin ho pachchimsiz tugasin in qo'shimchasi qo'shiladi buyog'i chul mullatda chul aratda boyagi qoidamiz bo'yicha bir xil bo'ladi faqatgina in qo'shimchasigina o'zgaryapti xolos bu yerda demak keyingi slaydimizda aziz o'quvchilar cham so'zini o'tamiz cham kirish so'zi bu kirish so'zi degani biror gapga gə, kirayotgan paytda aytiladigan his hayajon so'zlar demak cham so'zi o'zbek tilida oh voy ie degan qo'shimchalar bor kirish so'zlar bor chamdan keyin verkul qo'yiladi va gap boshlanib ketadi bu ko'proq og'zaki nutqda ko'proq uchraydi anaqa kitobiy uslubda kamroq uchraydi demak tushunarli a bu cham so'zimiz o'zbek tiliga turli xil tarjima qilishi mumkin oh voy ie va hokazo a quyidagi gaplarni ko'rib o'tsak osonroq tushunib olamiz cham voy do'stimga telefon qilishim kerak esimdan chiqibdi demak bu voy bu yerda kirish so'zi hisoblanadi cham bilan chamning o'zbekcha varianti voy degani demak tushunarli cham chega ajik go endi tarjimasi iye men kecha bergan xatni jo'natdingizmi i degani ham bu ham kirish so'z hisoblanadi o'zbek tilidagi voy degan ma'noni beradi bu ham ay juda judayam ko'p ishlatiladi ushbu kirish so'zi ham voy uzr hali jo'natmadim yoki jo'nata olmadim demak tushunarli a cham so'zi bugun mana ko'ryapmiz iye voy so'zlarini beryapti oxirgi gapimizni ko'rib o'tamiz cham ch ie kecha maktabga nega kelmadingiz sababi borligi uchun kelolmadim demak tushunarli bu yerda ham i ma'nosini beryapti o'zbek tilidagi demak aziz o'quvchilar endi yani uchinchi kitobimiz ancha murakkab shuning uchun grammatik kodlar bilan ko'proq ishlashinglarga to'g'ri keladi chunki grammatika ham murakkablashib boryapti demak sizlarga uyga vazifa ushbu grammatik qoida ibora va yangi so'zlarni yod olib ular ishtirokida turli xil gaplar tuzib ko'ringlar shunda sizlarda yaxshi qoladi kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan xatoliklar bo'lsa kommentda qoldirishinglar mumkin biz albatta javob beramiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling omon bo'ling